Biz Oltiariq tumani Eskiarab qishlog'iga yetib keldik, do'stlar. Ushbu ko'rib turgan fayzli xonadonimizni fasad devorlariga гибкий камень larda o'rnatiladi. Fasad devorini o'lchaganimizda 135 kvadrat chiqdi. Uy egalari faqatgina bizdan гибкий камень larni sotib olishdi. 1 kvadrat гибкий камень maxsus клей ga, maxsus лак ka yetkazib berish xizmati ichida 50 ming so'mdan гибкий камень larimizni olib kelib, uy egalari o'zlari usta ekan, yana qayta гибкий камень o'rnatish usullarini tushuntirib berdik. Loy suvoqqa bo'ladimi гибкий камень? Savollar ko'p bo'lgani uchun ushbu videoni olishga qaror qildim, do'stlar. Albatta bo'ladi, do'stlar. Ushbu obyektimizga to'liq гибкий камень o'rnatilib bo'lingandan keyin yana qayta video съёмка qilib, qancha ketdi, nimalar qilindi, гибкий камень ni o'zini sotib olsalaring qanchaga tushadi, ustasi bilan qanchaga tushadi, hammasini ma'lumotini sizlar bilan bo'lishaman. Hozirda biz O'zbekiston bo'ylab гибкий камень larimizni ichki va tashqi devorlarga hamma narsasi ichida devorni holatiga qarab 90 ming so'mdan 110 ming so'mgacha гибкий камень larni o'rnatib kelyapmiz. Bizni гибкий камень, термопанель, аточенто, traventin ishlab chiqarish manzilimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasida joylashgan. Гибкий камень buyurtma qilish uchun, yanada to'liqroq ma'lumot olish uchun ekranda yozilgan nomerlarga telefon qilib to'liq ma'lumotni olishlari mumkin. Devoringiz loy suvoq, qum suvoq yoki g'isht holatda bo'lsa, sho'r namdan qo'rqmas, devorga tushgan chiziqlarni 100% yopuvchi, kunni issiq, sovug'iga chidamli, devorga o'rnatib bo'lingandan keyin bemalol suvda yuvsa bo'ladigan, o'z o'zidan rangi va tusini o'zgartirmas sifatli mahsulotlarimizni sizga tavsiya etamiz. Kerakli maslahatlar va ma'lumotlarni o'tkazishni istamasangiz, bizga obuna bo'lib qo'ying. Ushbu videoni devorini nima qilishni bilmay, yiliga devorini remont qilib charchagan do'stlarga yuborib qo'yamiz. Devorni remont qilishdan 15 yil, 20 yilga qutulib, eng zamonaviy va sifatli premium ko'rinishda bo'lishini va naqdingizni, vaqtingizni tejashni istasangiz, bizga murojaat qiling. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz har doimgidek xizmatlaringdamiz. Bizni kuzatishda charchamanglar.